Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin. O'sha savollar javobini begim kunlarda ozod nazarda tinglang. Efirda ozod nazar, ozod nazarning bugungi mehmoni Kanadada istiqomat qilayotgan o'zbekistonlik jurnalist, dunyo o'zbeklari sayti bosh muharriri Ismat Xoshev. Ismat Xoshev keyingi 4 yil davomida O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati faoliyatiga bag'ishlangan 50 dan oshiq maqolalar e'lon qilgan jurnalist. Shu munosabat bilan bugungi suhbatimiz bosh mavzui O'zbekiston hayotining barcha sohalarini keyingi 20 yil davomida to'lig'icha o'z nazoratiga olgan Milliy xavfsizlik xizmatida bo'layotgan o'zgarishlar, xususan uni 23 yil davomida boshqarib kelgan Rustam Inoyatovning ishdan ketishi to'g'risida bo'ladi. Ismat aka, siz Milliy xavfsizlik xizmatini qanchalik, qaysi maqomda bilasiz? O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatini men o'zbek jurnalistlar orasida ehtimol yaqinroq va yaxshiroq bilsam kerak. Chunki bu haqda men dunyo o'zbeklari saytida Rustam Inoyatov bilan, Milliy xavfsizlik xizmati bilan o'zim bosh muharrir bo'lgan davrdagi tanishganlarim, faoliyatim haqida u kishini siyosiy portretiga sharh berganda batafsil yozganman. 53 ta maqola bergan ekanman tanqidiy. O'zbek jurnalistlari orasida O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati haqida va uning o'tda yonmas, suvda cho'kmas qudratli raisi haqida maqola yozishga, gapirishga manda ma'naviy huquq bor deb o'ylayman. Nimaga? Nimaga sizda aynan sizda eng ko'p ma'naviy huquq bor deb o'ylaysiz? Sababi men bu idorani juda yaxshi ichidan bilaman. Milliy xavfsizlik xizmatining raisi hali otti usta bo'lgan paytda men u kishini studentlik yillarida yoki qanaqa oilada kamol topganidan tortib studentlik yillari va uni shakllangan inson bo'lib SMB'ni raisi bo'lib shakllangan muhitini ochib berganman va bugungi keyingi MX idorasida amalga oshirilgan jinoyatlar mana shu raisni bolaligida unib o'sgan oilaga borib taqaladi, muhitga borib taqaladi. Mana shularni hammasini ochib berganman. O'zi bu qanday tashkilot edi? Davlat va millat xavfsizligini ta'minlashga vakolatlantirilgan bu tashkilot, xususan mana 31 yanvar kuni ishdan olingan Rustam Inoyatov raisligida 23 yil davomida qanday tashkilotga aylandi? Imkon qadar obyektiv baho beringda bu tashkilot keyingi 23 yil davomida nima bilan shug'ullandi? Keyingi 23 yil davomida bu tashkilot o'zini professional vazifasi, masalan, u nima u? U davlat xavfsizligi va chegaralar daxlsizligi. Tamom. Razvedka, kontrrazvedka, ma'lumot yig'ish. Tamom. Lekin bu professional vazifalar bir chetda qolib, u jazolash organiga aylandi. Mutlaqo o'ziga xos bo'lmagan prokuratura, ichki ishlar vazirliklarini liglarini o'ziga olib vakolatlarini O'zbekistonni butun jamiyatini ishlariga aralashib, mamlakatni o'z qo'liga oldi. Butun jamiyatni. Bu Milliy xavfsizlik xizmati tufayli o'zbek xalqi manqurt xalqqa aylantirildi. Bir kishiga bo'yin sunadigan, qo'rquv ustun bo'lgan, o'zini erkin so'zini ayta olmaydigan, aytsa uyib-uyib ketadigan mana shu jinoyat ishlarini amalga oshirdi. Shaxsan Milliy xavfsizlik xizmati tufayli O'zbekiston Islom Karimovni mana shu 27 yillik qatag'on siyosatiga qarshi bosh ko'tara olmadi. Bu uchun bu idora qo'lidan kelgan hamma ishni qildi. Odamlarni qo'rquvga asoslangan bir yolg'onga asoslangan jamiyatni shaxsan mana shu idora va shaxsan uni mana shu raisi amalga oshirdi, tashkil qildi O'zbekistonda. Bu tashkilot siz aytgandek monstrga aylanishi bu Islom Karimov maxsus topshirig'i asosida bo'ldimi yoki aksincha bu tashkilot Islom Karimov har qanday avtoritar rahbarda bo'lgan kabi hadiksirash, qo'rqish hissiyotlaridan foydalanib o'ziga bu qadar cheklanmagan vakolatlarni oldimi? Qayerga qo'yamiz eng asosiy mas'uliyatni? Kimga tushadi? Juda to'g'ri savol berdiz. Bu hammasi O'zbekistonning birinchi prezidentiga borib tushadi. Men mana shu gapingizni oydinroq tushunishi uchun o'quvchilar sizga bir fakt bilan javob beraman. 1994-1995 yillarda Islom Karimovni Qashqadaryodan SMB'ning xizmatini rahbari edi G'ulom Aliyev. Men u kishini ham siyosiy portretiga sharh berganman. Birinchi bo'lib o'zbek matbuotida mana shu odam haqida bir 15 betlik maqola yozganman. Shu G'ulom Aliyev
bitti ishdan oldi, ishdan olishiga asosiy sabab G'ulom Ali Islom Karimovni hamma topshirig'iga ko'r-ko'rona bo'ysunishni istamadi. U kishi professional razvedkachi edi, chekist edi. Qaysi ish unga taalluqli, qaysi ishda qilsa jinoyat bo'lishini bilib, ikkilangandan keyin Islom aka uni olib tashladida, shunda men o'sha kishining yonida edim, oliy rahbariyatga yaqin edim, bosh muharrir edim, lekin butun o'sha Mavlon Umrzoqov kadrlar bo'yicha prezidentni davlat siyosati bilan yaqin bo'lganim uchun men bu voqealarni ichdan bilaman. Shunda Baxtiyor Husomovich G'ulomov yodizda qolsin. Bu kishi O'zbekiston prezidentini ma'muriy organlarini nazorat qiluvchi davlat maslahatchisi edi. Takrat SMBni ham nazorat qilardi. Shu kishini bu kishi chaqirib Islom aka SMBga bir odam kandidaturasi topinglar deganda, mana bu Rustam Inoyatovni aytishyapti deganda, shu odamni aytgan gapi meni yodimda. Men bu gaplarni keyin eshitganman, hujjatlashtirganman. U kishi aytgan Islom aka, Rustam Inoyatov o'zbek xalqiga mutlaqo bo'yin egmaydigan, ruslashgan, oilada faqat rus tilida gapirishgan va bu odam bugungi mustaqil O'zbekistonimizni Milliy xavfsizlik xizmati rahbarligiga to'g'ri kelmaydi. Birinchidan juda alamzada o'ch oladigan va o'zbek xalqini oyg'osti qiladigan odam deganda Islom aka uni chiqarib yuborib, bu menga eng kerakli odam ekan-ku deb u kishi Zokirjon Almatovni tavsiya qilgan Baxtiyor G'ulomov Husomovich. Keyin Islom aka Zokir Almatovni emas, aynan Rustam Inoyatovga o'xshagan odam kerak ekan deb ishga olgandan keyin, rais qilgandan keyin Baxtiyor Husomovich G'ulomovni ishdan yo'qotdi. Mana bugunga qadar 27 yil bu odam yosh, g'ayratli odam ko'chada qoldi. 36 yoshida SMBning generali degan unvonni hech kim ololmagan bizda. Bu odam olganida juda professional chekist deyishadi. Butun O'zbekistonning chekistlari. Mana shunday qilib Rustam Inoyatov hokimiyatni qo'lga oldi va butun Islom Karimovni atrofidagi ziyolilar, ijodkorlar va hammamizni yo'limizni kesib, Abdulla Oripov, Erkin Vohidovlarni Islom aka qahramon qildi. Ular istagan kuni telefon qilib oldiga kirardi. Hammasini yo'qota boshladi va Islom Karimovni faqat 2-3 ta odam orqali informatsiya qiladigan qo'ydi. Agar bizga kirganda, boshqalar kiraverganda mamlakatda bo'layotgan adolatsizliklarni Islom akaga aytardik. Islom aka hamma narsaga e'tibor qiladigan juda yaxshi rahbar edi boshida. Xo'p, endi Islom aka, sizga savolim navbatdagi. Islom Karimov Rustam Inoyatovni boshqardimi yo Rustam Inoyatov Islom Karimovni boshqardimi? Avval Islom Karimov bu kishini olib keldi, boshqardi va bu kishiga juda cheksiz imkoniyat berdi, huquq berdi. O'zbek muxolifatini yo'qotishda o'zbek muxolifati shaxsan Shukrullo Mirsaidov, mana bu boshqa muxolifat a'zolari 25 yilgacha qamoqda o'tirganlardi. Andijon fojialari, Toshkent portlashlariga biz hali mayli unga o'tmay turaylik. Hammasi SMBni uyushtirilgan spektakllari bo'ldi. Hamma muxolifatni yo'q qilinishi, bular hammasi shaxsan Rustam Inoyatov boshchiligida o'zbek chekistlarining qilgan ishlari bo'ldi. Keyin bular sekin-asta Islom Karimovni tamomila o'rab oldi va butun O'zbekistonda boshqaruv jilovini qo'lga olishdi. Nimaga asoslandi Rustam Inoyatov? Nima metodlarga, nima taktikalarga? Davlatda rahbari har qalay boshqa imkonlari bor edi, boshqa kanallari bor edi. Bu qadar o'z nazoratiga olishida nimalardan foydalandi u? Qanday bunga erishdi oddiy qilib aytganda? Mamlakatni abadiy boshqarishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ydi. Ular deganingizda Islom Karimov va Rustam Inoyatov ikkovidan boshqa hamma ushbu atrofidagi Islom akaning atrofida ham bir kishi qolmadi zarra. Rustam Inoyatov o'zini o'qigan kursdoshlarini men ism familiyalar bilan, men ular bilan dunyoning juda ko'p shaharlarida borib ko'rishganman. Bular Moskvaga qochib ketdi. Birorta kursdoshini tepaga olmadi, ko'tarmadi, chunki bular Rustam Inoyatovni qanaqa o'qiganini yaxshi bilardi. Endi savolingizga bevosita kelganda, O'zbekistondagi mana shu o'zbek xalqini astoydil yoqtirmagan, meni millatchi deb o'ylamasin hech kim. Lekin xavfsizlik xizmati rahbarlari 7 pushti toza bo'lish kerak O'zbekiston rahbarlarini. Endi prezidentni aytib o'tirmayman. Bularni oilasida bolaligidan rus tilida gapirish, o'zbek tilini mutlaqo tushunmagan, bilmagan. Inoyatov bugunga qadar uyida o'zbekcha gapirmaydi. Tatyana Akbarovna uchun rus tilida gapirganda men juda nafratlandim bulardan. O'zbek xalqini, o'zbek orzu-umidlarini, o'zbek tili, millati, urf-odatini bilmagan odamlar davlat rahbariga kelsa,
o'zbek xalqi ko'chalarga chiqib fohishalik qildi. O'zbek xalqi butun dunyoga yoyilib ketdi. Mana siz hozir Rustam Inoyatov haqida keskin gaplar gapiryapsiz. Dev qochsa botir ko'payadi dedi-ku. Hozir hamma shunaqa. Rustam Inoyatov jinoyatchidan olib jinoyatchiga solyapti. Lekin ayni paytda kichkinagina bir guruh odamlar aytayaptiki, Rustam Inoyatov har qalay mana shu mamlakatda nihoyatda qaltis bir mintaqada joylashgan mana shu mamlakatda bu yoqda Afg'oniston, bu yoqda Tojikistonda fuqarolar urushi, islomiy ekstremizm, terrorizm real tahdid bo'lib turgan bir mintaqada davlatchilikni ushlab turishda rol o'ynagan odam. Shu mamlakatda terrorchilik nima deydi, avjiga chiqmagan bo'lsa, shu mamlakatda tinchlik hukm surayotgan bo'lsa, bu tashkilotdagilari o'sha professional qismini xizmatini ham e'tirof etish kerak degan gaplar bo'layapti. Bu fikrga munosabat bildirsangiz. Bu bir tinga qimmat gaplar. Odamlarni hayotini qurbon qilib bitta odamni emas minglab hali jinoyatlar chiqadi mana shu idorani qilgan jinoyatlari. Odamlarni u xona vayron qilib halol va pokiza odamlarni dor tagiga olib borib 25 yillab umrini turmada jasig'ida o'tkazish yoki bo'lmasa mana bu boyliklarini, bizneslarini, mol-mulklarini tortib olib chetga haydash Toshkent portlashlarini uyushtirdi esimda. Men buni sizga isbot qilib berishim mumkin. Andijon fojialarini hammasi uyushtirildi. Qurollar haligi qamoqxonalar hammasi ochib berildi esimda tomonidan. Hammasini maqsadi bitta edi. Mamlakatda mana shu terrorni davlatga qarshi mana bular terror qildi, portlatdi deb davlatni qo'lga olmoqchi deb qo'rqitib yolg'ondan bir haligi yasab o'zbek xalqini mana 27 yil ushlab kelishdi. Davlat turadi, odamlarni hammasini manqurt qilib qo'ygandan keyin hech kim gapira olmagandan keyin, lekin bu davlatni qanchalik kasofat va qanchalik jinoyatlarga to'la davlat ekanligini Mirziyoyev tepada ko'rib turibdi. Xo'p, endi Ismat aka, Rustam Inoyatovga hech qanaqa jinoyat tirkalgani yo'q. Rustam Inoyatov hali hech qaysi tilga olayotgan jinoyat deyotgan jarayonlar uchun hali hisob berayotgani, javob berayotgani yo'q. Aksincha, e'tirof va ehtirom bilan senator qilib tayinlandi, ehtirom bilan prezident maslahatchisi etib tayinlandi. Biroz hali hovliqishga, xursand bo'lishga ertamasmi? Asoslar ko'rinmayapti-ku. Mana Islom Karimov ham mana jinoiy siyosat olib bordi xalqqa qarshi deyapsiz. Islom Karimovga ham haykallar o'rnatilyapti O'zbekistonda. Islom Karimov hukmronligiga hali bir siyosiy baho berilgani yo'q. Jinoiy suyoqda tursin. Buni qanday izohlaysiz? Buni shunday izohlaymanki, Zamira singlim, sabr qilgin, sabr singlim, saodatlar asta-asta degan bir yaxshi gap bor. Endi siyosat shunaqa narsaki, Zamira. Shavkat Mirziyoyevga bugun oldiga qanaqa dahshatli haligilar turganligini tasavvur qilishimiz juda ham qiyin. Bu mashina, bu zulm mashinasi, butun qurolli askarlari hisobliga olinmagan otryadlari bilan mana kecha ozodlik birinchi bo'lib silab berdinglar. Qurolli sara guruhlarini sekin asta juda katta hushyorlik bilan prezident haligi o'z joyiga ichki ishlar vazirligiga qaytarayotgan haqida material men o'qib dahshatga tushdim. Sizlar juda katta xayrli ishlarni amalga oshiryapsizlar. Endi mana bu savolga kelsak, mana shuni siz bilasizmi? Mana senator bo'ldi, to'g'ri aytyapsiz. Sekin asta siyosat bu. Bu odamda butun O'zbekistonni odamlarini, tipidagi rahbarlarni, oligarxlarni, mol-mulki hammasi bu odamning qo'lida. Bitta kinopkani bossa mol-mulkidan ajralib qoladi. Ular istagan paytda bu odamning yoniga yordamga kelishi mumkin. Qurolli kuchlar shunday bir paytda bu odamni birdan olib bo'lmaydi. Endi Ismat aka, mana shu jarayonlarni sovuqqonlik bilan kuzatayotgan ayrim o'zbekistonliklar bitta monster tashkilot sindirilib, qanotlari qayrilib, ayni vakolatlari boshqa bir tizimga o'tmasligiga kafolat yo'qligi haqida xavotir bildirishyapti. Chunki hali siyosiy baho berilmadi Milliy xavfsizlik xizmatiga. Hali Karimov davrini siz tilga olib jinoyat deyotgan xatti-harakatlariga siyosiy baho berilmadi. Shunday bir siyosiy bir fundamental baho berilmagan vaziyatda ertaga boshqa nom bilan xuddi shu vakolatlarni bajaradigan, faqat endi Shavkat Mirziyoyev hokimiyatini mustahkamlash uchun xizmat qiladigan boshqa bir tashkilot qurilmasligiga kafolat yo'q-ku. Jarayon boshlandi. Jarayonni tezlashtiradigan siz, biz, jurnalistlar hammasi bo'ladi, singlim. Bular albatta jinoyatlar ochiladi. Shu jinoyatlarni ochilmasligi uchun buni kelishgan bir aligilari bor shekilli, hokimiyatdan ketishda ham o'zini qonun qoidasi bor, yozilmagan va yozilgan. Biz yozilmagan qonun qoidalarni bilmaymiz.
Shu uchun mana shunaqangi bir ajabtovur narsalar bo'lyapti, hibsga olishni o'rniga senator bo'lyapti. Buni ham tushunish kerak. O'sha endi ikkinchi savol. Shunda yo'q, endi Ismat aka qarang, mana nemislarni o'sha terrorda ushlagan stazi Sharqiy Germaniyada ular tavbaga olib kelindi. Nyurnbergda qanchadan qancha mahkamalar bo'lib o'tdi va bular xalq oldida, millat oldida, davlat oldiga tavbaga olib kelindi. Bizda bu tashkilotni, bu monster deyotganingiz tashkilotni o'z faoliyati uchun xalq oldida hisob berdirmasdan turib, ertaga boshqa bir nomdagi, boshqa bir tashkilotni ayni shu funksiya bilan yana paydo bo'lmasligini kafolatlash mumkinmi? Sizning gaplaringizda nima bor? Jon bor. Bu gaplaringiz aslida haligi odamlarni o'ylantirib juda ko'plar ishonmayapti, lekin men shaxsan ishonaman. Mirziyoyev bu idorani shaxsiy adovati tufayli xonavayron qilmayapti. Mutlaqo unaqa bo'lishi mumkin emas. Bu prezident odamni stoliga hozir bu idora qilgan jinoyatlar haqidagi ma'lumotlar shu qadar aniq tiniq ko'p tushdiki, bu odam gohida o'zini tutib tura olmay mana G'ulomovni iflos deb aytdi. Ha, bu hali ham yumshoq gapiryapti. Xo'p, shunday ekan, shu jarayonni xohlayapti ekan, shu tashkilotda jinoyatlarini fosh qilish xohlayapti ekan, nima uchun Shuhrat G'ulomov ustidan bo'lgan sud haqida biror joyda rasmiy ma'lumot e'lon qilinmadi? Bu odam uyushgan jinoiy guruh tuzish va unga boshchilik qilishdan boshlab nihoyatda og'ir jinoyatlarda ayblanib, umrbod qamoq jazosiga hukm qilinib, jasliqqa yuborilgan. Nima uchun shuni ochiq sud qilmaydi? Nima uchun shu sud haqida jamoatchilik, xalqqa ochiq ma'lumot berilmaydi? Agar siz aytayotgandek maqsad bu idorani jinoyatlarini, Mirziyoyev stol ustida turgan jinoyatlarini fosh qilish bo'lsa, nima uchun shular shaffof qilinmayapti? Mana sizga savolim. Rustam Inoyatov mana bu ishlardan tamomila pastga tushib, Moskvadagi aloqalar uzilib, Moskvadagi panjalar haligi uni himoya qilib turgan yelkalardan qutultirib, sekin asta buni butun izolyatsiyaga olganimizdan keyin bu ishlar amalga oshadi. Demak, hali ham oxirigacha zaiflantirilmadi bu shaxslar va bu idora demoqchisiz. Juda to'g'ri aytasiz va hali juda katta xavf bor. Mirziyoyevni oldida u kishi buni bilgani uchun juda asta-asta harakat qilyapti. Buni o'zbek xalqi ham bilishi kerak. Jurnalistlar, siyosatchilar, tushungan odamlar bilyapti. Juda katta xavf bu kishini hali ham bor. Bugun siz bilan biz obyektga mana bu gaplar ham ertaga mana shu O'zbekistondagi esimli borasidagi adolatni tiklanishida o'z xizmatini ko'rsatadi. Ismat aka, O'zbekistonda ham Shavkat Mirziyoyev agar rostdan ham cheksiz vakolatlar berilgan idoralar bo'lmasligini xohlayotgan bo'lsa, haqiqatda jiddiy islohotlar qilmoqchi bo'layotgan bo'lsa, bir yildan keyinmi, ikki yildan keyinmi mamlakatda mana shu Milliy xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligi va boshqa kuch ishlatar salohiyatiga ega bo'lgan tizimlardagi o'sha qonunsizliklar, jinoyatlar haqida jamoatchilik xabar topishi, Nyurnbergga o'xshagan ochiq mahkamalar bo'lishiga ishonasizmi yo'qmi? Bu hafta bir nima deyish, Zamira, juda qiyin. Chunki prezidentni ko'nglidagi gaplarni siz bilan biz tilidagi gap boshqa, ko'nglidagi gap boshqa bo'lishi mumkin. Men unday deb o'ylamayman. Umuman davlat rahbarini nomidan turib bir nima deyish juda noqulay. Men bunday vakolatni aytolmayman va ololmayman. Xo'p, bunda jarayonlar bo'lmasa ekan, unda mamlakat boshqaruv tizimida bir jiddiy islohot bo'lishiga ishonasizmi? Bu vakolat ertaga boshqa bir tashkilotga o'tmasligiga va Shavkat Mirziyoyevni umrbod hokimiyatda olib qolish uchun ayni shu ishlarni qayta takrorlamasligiga garantiya bo'ladigan nima asos qoladi? Bunday deb o'ylamagan bo'lardim, chunki Shavkat Mirziyoyev bir yilda ichida shaxsan mani fikrlarimni 180 gradusga o'zgartirib yubordi. Bilasiz, mani u kishi hokimiyatga kelgan kuni ozodlik orqali davlat to'ntarishi bo'ldi. Bu odam Inoyati bilan birga jinoyat sodir qildi, O'zbekiston konstitutsiyasini qo'pol ravishda buzdi deb to'polon qilganman, bilasiz. Lekin keyin men u kishini so'zlarini, nutqlarini va O'zbekistonda boshlagan inqilobiy o'zgarishlarini ko'rib, keskin o'zgardim va bugun men umuman tasavvur qilmagan Shavkat Mirziyoyevni prezident sifatida ko'rib turibman. Demoqchimanki, men sizday pessimistik ruhga bormagan bo'lardim. Men pessimist emasmanman. Lekin davlatlar o'sha kommunistik terrordan yo umuman avtoritar boshqaruvdan ochiq, halol bir boshqaruvga o'tish yo'liga qarasangiz, mana dunyoda yana velosiped ixtiro qilish kerak emas. Hammasida illyustratsiya jarayoni bo'lgan, hammasida ochiq jamoatchilik oldidagi shaffof mahkamalar bo'lgan va bularni jinoyatlari fosh qilingan.
qilmagan, ularga haykallar qo'yilmagan, ularga senatorlik maqomlari berilmagan. Shu ma'noda, agar shu jarayonlar, ya'niki insoniyat o'zini tozalash uchun, o'zini davlat boshqaruvini xalqqa yaqinlashtirish uchun qilgan jinoyatlardan keyin qilgan mana shu qadamlar qo'yilmas ekan, unda qanday qilib bu gaplarga ishonish mumkin deyapman? Nimaga asoslanib ishonyapsiz deyapman? Juda to'g'ri, yo'q, juda to'g'ri aytyapsiz. Siz tilga olgan umumxalq la'natiga qo'yilgan va jazolangan davlatlarni tarixiga razm solsangiz, ular demokratiya kelganiga ancha bo'lgan. O'zbekiston yo'q, Sharqiy Yevropani aytyapman. Sharqiy Yevropani aytyapman. Boltiq bo'yi davlatlarni aytyapman. Men u 100 yillar oldin tarixni aytmayapman. Kommunistik tuzumdan demokratiyaga o'tgan postkommunistik davlatlar tarixini, yaqin tarix aytyapman. Boltiq bo'yi davlatlari demokratiyani qayeridayu O'zbekiston qayerida? Biz eng oxirida turamiz. Shu gap bilan 25 yil o'tirdik, yana o'tiraveramizmi? To'g'ri, o'tirdik. Sababi mana siz tilga olgan va gohida ana ularni gapiga qo'shilib himoya qilmoqchi bo'layotgan MXni haligi eng jinoiy ishini bitta yorqin namunasi mana shu 25 yildan buyon o'tirib qoldik. 25 yildan buyon sizga bizga o'xshagan to'g'ri fikrni aytuvchilar chetga qochib ketishga majbur bo'ldi. O'zbek xalqi mana rasvo bo'lib hozir ham bitta hokim bo'lsa o'shani xudo deb haligi qo'rqib o'tiradi. Ana shularda hammasiga mana shu Rustam Inoyatov va mana shu Esimbek javobgar. Mayli, og'ir bosimga mana shu Rustam Inoyatov cheksiz vakolati, milliy xavfsizlik xizmatini davlat boshqaruvini pastdan tepaga qadar hamma tarmoqlarni o'z qo'liga olgani, O'zbekistondan minglab aqlli odamlari, minglab o'zgacha fikrlovchilari, mana sizga o'xshaganlari va muxolifatchilarni va boshqa odamlarni chiqib ketishiga sabab, asosiy sabab sifatida ko'riladi. Ya'niki MXX terrori. Endi mana shuni tepasida turgan deb aytayotganingiz, Rustam Inoyatov ketgan bo'lsa va bu tashkilot reforma va restrukturizatsiya qilinayotgan bo'lsa, uni vakolatlari qisqarayotgan bo'lsa, zaiflashtirilayotgan bo'lsa, bu sizga o'xshaganlar va mamlakatda tark ketishga majbur bo'lgan, o'zgacha fikrlagani uchungina tark etishga majbur bo'lgan o'zbekistonliklar hayotiga qay darajada ta'sir etishini kutyapsiz? Mana ertaga siz Inoyatov ketdi, bemalol borib jurnalist sifatida ishingizni davom ettira olaman deb o'ylayapsizmi? Men o'ylayman, men ishonaman. Dunyodagi o'zbeklar va bizni saytimiz muxlislari ham bu savolni ko'p beradi. Men bugun sizga aytmoqchiman. Mana shunday ketaversa O'zbekistondagi inqilobiy o'zgarishlar, Shavkat Miromonovich, Ison Omon, mana bir Rustam Inoyatovni harakatlaridan ham qutulsa va O'zbekistonda milliy xavfsizlik xizmatini tamomila yangi rahbarlari bilan o'zini oldidagi professional vazifalarni bajaradigan idoraga aylantirsa, mana endi sekinasa bo'lyapti. Men 100% ishonaman, Zamira singlim, sizdan istagan paytda Pragadan Toshkentga uchib borib kelaverib ozodlik bilan hamkorlik qilishingiz mumkin. Men ham istagan paytda Toshkentga borishim mumkin. Men buni yana bir marta aytaman. Men endi O'zbekistonga istagan kuni bilet olib uchib borishim mumkin. Faqat bormoqchimiz, xo'p, yaqin orada. Faqat o'zim odobsizlik qilib bilet olib uchmaymanda, men Shavkat Mirziyoyevni telefonini yoki taklifini mana bu Nyu-Yorkdagi konsulxona yoki Washingtondagi elchi orqali kutaman. Chunki odob, axloq mendan shuni talab qiladi. Chunki men oddiy bir jurnalist sifatida kirib borishim mumkin, lekin bugunga qadar O'zbekiston siyosatini og'dar to'ntar qilib olgan maqolalar muallifi sifatida davlat rahbaridan bir og'iz haligi kutishim kerak. Endi O'zbekiston vataningizga borasiz-ku siz? Mirziyoyevga yoki mehmonga bormaysiz? Baribir ishonmayapsiz, ertaga borsangiz. Yo'q, men ishonaman. Faqat o'zim shunday bilet olib uchib borishga menda nimam yo'q, ma'naviy huquqim yo'q. Chunki men shu qadar ko'p, mana Usmon Haqnazarov qamoqda, hali chiqmadi. Aman undan kam narsa yozmagandirman, balkim o'zim bilaman buni. Ha, bu gaplaringizni hammasi o'sha paytgacha aytgan gaplaringizga teskari-ku. Butun optimizmingizni o'zingiz bu gapingiz bilan chippakka chiqarmayapsiz. Men hali bora olmayman deyapman. Men sizga aytib qo'yay, yana Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin bir oy o'tib, men 16 yili dekabrida o'zbek muxolifatini va umuman chetga ketgan ziyolilarni O'zbekistonga qaytarish haqida prezidentga men xat yuborganman. Va bu masala albatta ijobiy ko'rib chiqiladi deb uni atrofidagilar norasmiy kanallar orqali norasmiy aligilar menga xabar qilishgan. Men ishonaman zamirga. Rasmiy javob nima bo'ldi? Rasmiy javob bo'ldimi bu savolingizga? Yo, norasmiy, rasmiy javob bunaqa xatlarga berilmaydi, bilasiz. Norasmiy uni yaqinlaridan menga o'sha oliy rahbariyatdagi aligilardan menga javob keldiki, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mana kecha 7 ta davlatga vizasiz borish huquqini berdi. Yaqin orada bu davlat 28 ta edi, esingizda bo'lsa oldim, keyin buni Yechimini raisini tazyiqi bilan Mirziyoyev bu farmonni to'xtatdi, esingizda bo'lsa kerak. Shu farmonlar yaqinda
o'zini o'sha 21 yilgacha degan kutmay, yaqin orada 5-6 oy ichida 28 ta davlat 39 tami 41 ta bo'lib yana haligi bo'ladi va umuman yo'llar ochilib ketadi. Ertaga mana shu gaplarimizni eslab kulib yuramiz. Men bugun butun dunyo o'zbeklariga aytmoqchimanki, O'zbekistonni sarhadlari, chegaralari mana bu emxini qulfidan ochildi. Bundan xavotir olmanglar. Hammasi yaxshi bo'ladi va yaqin orada kirib boramiz. Ozod Nazarning bugungi mehmoni Kanadada yashayotgan o'zbekistonlik jurnalist, dunyo o'zbeklari sayti bosh muharriri Ismat Xushov edi. Ismat Xushov bilan Pragadagi studiyadan